Xullas, hozir men Kambodjaga uchib ketyapman. Kechasi 8:30 men uchishim kerak. To'g'rilarda juda shu katta shamol yomg'ir bo'ldi. Mani samolyotim Dallasdan Vankuverga, Vankuverdan Gonkongga, Gonkongdan Kambodjaga uchishim kerak. Xat keldi, reys atmeni bo'ldi. Aviakompaniya bilan gaplashdim. Havo yomon bo'lyapti dedi. Men uchishim kerak edi. Hozir qarayman. Bittagina joy bor edi, shuni menga berdi. Endi esa men Londonga uchaman. Bo'ldi, Londonga uchyapman. Reysim undan ham kattaroq edi. Dallasdan Londonga, Londondan Dohaga, Dohadan Singapurga, Singapurdan Ho-Chi-Min, Kambodjaga. Yetib borganimcha buzilib qolsam kerak. Samolyotga kirdimda, o'tirdim. Oxirida kelib, uzr, sizni samolyotdan chiqarib olishimiz kerak dedi. Men o'tiribman-ku desam, yo bu joy birovniki deb yetib chiqarib olishdi. Bunaqasi bo'lmagan. Sen meni ishontir. Ishona bo'lmaydi, buncha bunaqa o'chirib qoldik. Значит, нужно остаться. Bunga ishonish qiyin, lekin endi esa men Shanghayga uchyapman. Shanghaydan keyin Kambodjaga boshqa bilet berishdi. Shunaqa. Endi 9 ertalab uchar ekanman. Hozir soat 3 kechasi. Aeroportda hech kim yo'q. Почти bor odamlar, samolyotdan qolib ketgan odamlar. Uf. Ular sistemasi juda ko'p xatolar bo'lib ketdi-da. Bitta ob-havo o'zgarganiga shunaqa bo'lib ketdi. Oyat Xitoyga ham uchib keldim. Mana American aviakompaniyasi bilan. Xitoy Xalq Respublikasi. 14 soat 3'da. U yerda pul suvdek oqib yotibdi. Tranzit bo'lsa ham mana shunaqa apparatda informatsiyani qo'yishim kerak ekan. Mana bularga tezlik bilan viza tayyorla. Rahmat. Viza on arrival degan narsa bor ekan. Kelganingizda vizani olar ekansiz. Uchib kelganingizda men viza beraman. Bu yerda hech kimga ishonish kerak emas. Ehtiyot. Transfer uchun ham ko'chaga chiqishim kerak ekan. Bagajimni ham olishim kerak. Mayli, chiqamiz. Iloji yo'q. Mana Xitoyga ham chiqdik. O'tdi bo'lmaganimga 6-7 yilcha bo'ldi lekin. Endi esa hatto Kambodjaga registratsiya bo'lishini topishim kerak. China Southern'dan uchib. Men orqaga qaytmayman. Qaytishning iloji yo'q. Xitoy g'alatida hech ham kommunistik davlatga o'xshamaydi. Bular kapitalistni kapitalistiga o'xshaydi. Ano kapitalistik davlatda yurganimga o'xshaydi-da. A tak po faktu bular kommunist. Zamon shunaqa bo'lib qoldi. China Southern degan avialiniyadan uchaman desam, China Eastern'dan uchardi. Yomonsi bo'ldi lekin. 4 soat vaqtim bor. Mana men bu yerga uchyapman. Sal ko'proq vaqtim bo'lganda Shanghayga shaharga ham borib kelardim. 5-6 yil oldim kelib ketdim. Ikkinchi men Pudong aeroportida bo'ldim. Pudong. Ha, baxt kulgan odamman. Dunyodagi eng omadli insonman. Bitta qiziq narsani ko'rib qoldim. Hamotda yozilgan Yaponiya hukumati qarz bergan ekan shu terminalni qurishga. Bu narsani yozib qo'ygani qiziqdi. Bu rahmat degani shakillik. Bunaqa narsani ko'rmaganman hech qachon. Yaponiya hukumati yenda o'zining milliy valyutasida qarz bergan ekan terminal bar. Pudong. Shu yerda kutib turinglar. Men borib tekshirib kelay. Kirib kelib Shanghayda mana shunaqa vaziyatga tushib qoldim. Shunday fasadga boshlanganda samolyotga pozdan bo'lmay qoldi. Sog'ligingizga beparvo bo'lmang. Yurak urishi tezlashganda aytaylik, daqiqasiga 130 ta bo'lsa, dori ichyapman. Ular yordam beryapti. Bu yechim emas. Klapan zararlangan. Bugun shu yerda o'tirishingizning o'zi bir omad. Ha, baxt kulgan odamman. Dunyodagi eng omadli insonman. Nahranaga yetdim. Shotdagi aeroportdagi ahvolimda yomon o'zimni his qilyapman desam, doktorlarni chaqirdi, kelib olib ketishdi. Shu to'zda tekshirishdi va balinsiga olib borishimiz kerak edi. Ko'zlari pasportini emalolarga qilib chiqarib yuborishdi. Esimda yo'q. Bir 10-15 minutda balinsiga olib kelishdi. Будешь жить, deyishdi. Rahmat dedim. Hozir endi aeroportdan kimdir kelib meni olib ketib aeroportga tashlab ketish kerak. Chunki men o'zi umuman shaharga chiqmasligim kerak edi. Balinsasi sal kirroq ekan. Emergency deyiladi. Odamlarni qutqarib qoladigan joy xullas.
O'zimizning qoidalarimiz bor. Tozalik va tartibni joy-joyiga qo'yish. Gigiyena tarafdan sal, конечно, yaxshi emas. Hozir ham odamlarni olib kelishyapti. Bu uje 8-inchi odam. 20 minutinchida. Shaharda odam ko'pligi bilinyapti. Tezlashinglar, o'tavering. Mana men bu yerda yotdim. O'zimga kelganimdan keyin butki politsiya keldi. Dokumentlaringni berdi ishda. Nima bo'ldi, boshliq jona? Tunda shoshilinch uchrashuv. Kimgadir yana telefon qildi-da, shundan yana ketdi. Men o'yladim, men olib ketib qoladim deb o'yladim. Nelegalni chegarani o'tganimga o'tdimmi, o'tmayman, bilmayman. O'zlari olib kelishdi. Rahbariyat hech qanday izohlarsiz seni chaqirdi. Kim deyishdi? Butki dedim. Bu kishi 40 minutdan beri o'tirib kutib o'zini o'chirdi. Meni vaqtim bo'ldi. Olib ketishga kelishdi shakilli. Ular 4 kishi. To'da boshda Pekinda. Bo'ldi. Ketyapman. Aviakompaniya yuboribdi. Taksi. Tana marhamat. Rahmat. Keldinglarmi? Signal chalaverma. Aviakompaniyaning xodimi o'zi to'lavotdi. Mana emas. Do'stlar ham bir-biriga yordamlashadi. Ishimiz ko'ngildagidek bo'ladi, xavotirlanma. Yopilgan aeroport, o'tkazib yuborishdi. Chiroyliligini qaranglar. Pullaring yetadimi? Minnatdorman. Bagajim ham oldi. Kasinchiga ketyapman, bir kun shaharda bo'laman. Ertaga kechqurun. Samolyotim ham. Soat 1 kechasi. Hozir. Mashinam keldi. Bu aviakompaniyaning представителі. Benshan. Ha! Bugun omadli kunimizmi? Albatta. Thank you. Meni yana ishga qaytishimni kutib tur. Kasinchiga olib kelib, bagajimni qo'yib o'tdim. Chunki ular xo'jayiniga yaxshi ko'rmoqchi. Xo'jayini esa o'z xo'jayiniga, uni xo'jayini boshqa xo'jayiniga. Ular buning uchun o'zlarini yomon ko'rishadi. Ammo ular sendek odamlardan yanada ko'proq nafratlanishadi, chunki ularga o'xshamaysan, boshqacha fikrlaysan. Xitoyning mashinasi desam, Xitoynikimi? Nima qaynaqa mashinaligini ham bilmayman. Honda, Range Rover, Cadillac, Tesla. Ana ularni mashinasi. Xitoyliklarning mashinasi to'lib ketganmi desam, yo'q. Cho. Endi balkim regionlarda ko'p bo'lsa kerak. O'yin o'ynaydigan. Men yoshligimda igrotekalar bo'lardi. Segalarni qo'yib qo'yishardi-da, to'lardik har soatiga o'ynashga to'lardik. Tushunmayapman-da, mana men Xitoyda yuribman, Nyu-Yorkning Yankee'ning anaqa logotiplari, Amerikaning brendlari, o'zini brendlari qani? Mana buni qara. Kurigamoni kopiyasi. Kopiyasi Sheridan'mish. Mana Xitoylarning o'ziniki. Bizda aytgancha Huawei va Xiaomi yo'q Amerikada sotilmaydi, chunki bilmayman nimaga, davlat ruxsat bermasa kerak. Qaysi davlatga bormasam, har doim ovqatlariga qarayman. Food court-lariga qarayman. Yoqadimi? Bular hammasi dastashikli bo'lsa kerak. Birozi ko'p ekan bu. Patriot, velik, kichkina mopedlar, hamma o'zimizni anhorga o'xshaydi, bo'z suvga. Shahar lekin akkuratni. Mostni qarang, chiroyli qilibdi mana bu. O'simliklarni qo'shib yuborganda juda chiroyli chiqdi. Nodir ukam Xitoyda yashab ketganda, hozir Kanadada yashaydi. Yozib yubordim, Shanghayda tanishim bor, sizni ozgina aylantiradi dedim. Shuni hozir kutib o'tirdim. Kelib qolish kerak, Xitoylik bola, Tony. O'ziga inglizcha ism bergan, biznesmen ekan. This is Goose, huh? Yeah. Nice. It's beautiful. Yeah. It's thank you, Tony. You. Yeah, thank you, thank you. Oh, no. We're gonna share. This is... I'm gonna take a look. I'm gonna take a look. Sekinroq gaplashishning iloji bormi? Ha-ha. Mana shuna qilib choy ichib o'tiramiz bittasini ofisida. Anaqa ham sovg'a berishdi. Kichkina choy. Oh, bu mengami? Ajoyib aka. Biz yurgan bu yo'llar asfaltga zor bo'ldi. Siz bergan ovozlar 1 litr yog' bo'ldi. Xalqni ham o'ylanglar ey, nafslaring tiyinglar ey. Shuncha yeganlaringiz tog' bo'ldi. Ana chegaradan yana o'tdim. Aeroportga yana qaytib keldim. Kecha ham shu dedim. Kecha afsus, asal bo'lib qolib aeroportdan Mamutdan chiqib olib chiqib ketishdi. Endi esa yana bitta popitka qilamiz. Xudo xohlasa Kambojaga yetib olish. Birdaniga mazam bo'lmay qoldi-da.
Yaxşı samolyot ulgurmadım samolyotga chiqish. Samolyotda mazam bo'lmaganida u vobshe dadir bo'lardi, chunki samolyotda o'tirish kerak bo'lardi-da. Lekin bugun kunim unumli o'tdi. Hammasi yaxshilikka deb o'ylayman. Ukamni o'rtog'i keldi. Ofisiga bordik, o'tirdik, gaplashdik, politikani gaplashdik, iqtisodiyotni gaplashdik, tarixni gaplashdik, Xitoyning tarixini. Xullas qiziq bo'lanchi gaplashib o'tirdik. Vagonga kirsang-chi, bu yerda chekilmaydi. Bor ekan-ku yaxshi terminal, bilodim. Kecha boshqa terminaldan uchdim-da, hozir boshqasiga keldim. Magazinlar ham yaxshi, bor ekan bilodim. Yangi terminalga o'xshayapti ko'rinishidan. Ogohlantirsang bo'larmidi? Kerakli darajada kutib olardim. Kambojaga ham yetib keldim. Uchib keldi. Prezident saroyi. Ammo Ministerstvo informatsion texnologiya ko'rinmayotgan bo'lsa kerak. Bugun bu yerga qo'shni mamlakat premyer-ministri tashrif buyurgan. Endi ozgina dam olsa ham bo'ladi, ertaga uchrashuvlarim bor. Rejamiz qanday og'a? Maraqib dam olish. Salom Kambodiya. Erta turganni omadi chopadi. Kelara solmas yigit qizni ishq. Birinchi kech ham yaxshi o'tdi, yaxshi uxladim. Hozir uchinchi ham ozgina yuraman ekan xotinim. Mana sotiladi, kelinglar. Oyoq kiyimlar bor. Axlar dollar deb o'tdi. 1 dollar mana. Bilasizmi, dollarda yozilgan, lekin o'zini valyutasi ham bor. Dollarda ham, lekin to'lasa bo'ladi. Bunday bir osmondan tushmaydi. Ammo mopedlari tuk-tuk deyiladi. Azijatskiy davlatlarda shunaqa mopedlarda yurishadi. Har qadamda tansoqchilar bo'ladi. Shuning uchun qaysirga kirish unchalik niyati jiddiy, ular katta mablag' sarflashga tayyor. Xulosa, bu shunchaki rasmiyatchilik. Sen va qolganlar umuman barcha mamnun bo'lib qolish kerak, tushunyapsanmi? Issiq, mana shuni pishiramiz. O'zimiz pishiramiz. Kelinglar biror narsa yeb olaylik. Hammasini tashlab yana lamonchilik qilsammikan? Kambodja. Nima uchun Kambodjaga keldim? Turist bo'lish uchunmi? Yo'q, ish bo'yicha keldim. Uchrashuvlarim bor. Kambodja to'g'risida umuman ma'lumotim yo'q edi kelishimdan oldin. Lekin o'qib bordim. 79-yilda urush tugagan bo'ladi. Yarim aholisi qirilib ketgan. 93-yilgacha bular juda ham qiynalgan davlat bo'lgan. 93-yilda sekin-sekin o'zgarishlar bo'lib, bular o'sib kelayotgan davlat. Zo'r gastinitsalarni qurgan, yo'llari yomon emas, restoranlari yaxshi. Dubay darajadagi emas, lekin o'ziga yetarli yaxshi. Bugun Kambodjadagi universitetdagi mana eng katta universitetda leksiya berdim. Shu kelganimda informatsion texnologiya ministrlari bilan ham ko'rishdim. Birga bir o'tirib gaplashdik, ancha suhbatlashdik. O'zlari ofislariga taklif qildilar. Restoranlariga bordim. Yana bitta qiziq narsa, bular haligacha dollar ishlatishadi. Bemalol dollarda to'lasiz bo'ladi, ko'chadagi narxlar ko'plari dollarda. O'zini puli ham bor, lekin ko'proq dollarni ishlatishadi. Bular yildan yilga 6-7% o'sib kelayotgan davlat. Bu yerda men 5 kunchi bo'laman. Keyingi videolarimda ko'proq Kambodja to'g'risida ma'lumot beraman. Poypetda bir kun bo'ldik. Tailand bilan Kambodjaning chegarasi. Bu yerda hamma pullar Tay pulida, valyutasida. Poypet bu Tailand bilan Kambodjaning chegarasidagi shahar. Bu shaharda kasino bor, skladlar bor. Bu chegaradan har oy 800 million dollardan 1 milliard dollargacha tovar o'tadi. Kambodjaliklar juda ham ko'p tovarlarni Tailanddan sotib olishadi. Endi bularni Las Vegas desa bo'ladi, Kambodjaning Las Vegas endi. To'g'risi, bunaqa darajada emas, qashshoqroq, lekin zo'r-zo'r uylar ham qurishyapti shaharning yonida. Mana mana bu kompleks shu yerda ishlaydigan odamlar uchun qurilyapti. Chegarada ekan. Tailanddan Kambodja. Bu mahallalar oxirgi 3-4 yilning ichida qurilgan mahallalar. 1 kvadrat metri 3-4 ming dollar turadi.
adashmasam bu O'zbekistondan ham qimmatroq. Hozir bitta yer qarashga ketyapmiz. Yer qarashdan oldin tez ovqatlanib olamiz. Men iltimos qildim og'animga. Yur qimmat restoranga emas, o'zingizlarning choxonalaringizga boraylik dedik. Borib o'tirib ovqatlanib oldik tez. Ko'chalarda mana bunaqa magazinchiklar bor. To'g'ri, xalqi boy emas, qiynalishyapti. Endi bunaqa ahvol hamma joyda bor. Hozir bitta yer qarashga ketyapmiz. Bu juda ham katta yer, 500 gektarlik yer. Bu Tailand bilan Kambojani ikkinchi propusnoy punkti. Juda ham katta joy. Mana bu Tailandning chegarasi. Bu chegara. Bu yerdan gruzovilar o'tadi. Yaqinda bu chegarani ochishadi. Bu yerda suv bo'ladi. Haligi 500 gektarlik yerga shu yerdan suv oladigan bo'lishadi. 5 yildan beri shu yerda qazishyapti. Har kuni qazishadi. O'zi pipet borligi Tailandda kazino mumkin emasligi uchun bular pipetni qurishgan kambojaliklar. Shunda chegaraga shahar qo'yishdi-da, kazino ochib yuborishdi. Tailand Kambojaning chegarasi. Ha, bu ham bitta yana chegara. Bu ham yaqinda ochiladi. Ankavani shahari. Paypetdan chiqib, to'g'ri Ankarvotga ketdik. Ankarvot bu bilani Samarqandi, bu bilani qadimgi shahari. Butun dunyodan turistlar keladi Ankarvotga. Hozir aytib beraman nimaga. Ankarvot bu Kambojadagi diniy shaharlardan, turistik shaharlardan biri hisoblanadi. Kelib turib, bularni milliy ovqatini yeb ketdik. Bularni milliy restoraniga keldik. Juda chiroyli. Ankarvotda hokimi og'aynimning akasi bo'ladi. Mana bu yaxshi narsa ekan. Nomi nima buning? Mana bu sho'rvani olib kelishdi. Sho'rvani yedim. Hoy, sekinroq, bu juda achchiq taom. Yonimdagi odam yoqtimi sho'rvasi dedi. Ha, yaxshi ekan desam, bu yerda chumolidan qilingan sho'rva deyishdi. Bu yog'i nima bo'lgani ma'lum. Hech qachon chumoli yemaganman. Lekin endi iloji bo'lmadi, yedik. Yeganimdan keyin faqat etib qoldi. Juda mazali. Juda. Khmer. Bu Khmer imperiyasiga qarashli shahar bo'lgan. 12-chi asrda qurilgan. Bu shahar bir paytlar unutib yuborilgan shahar bo'lgan. Qadimgi unutilgan, yo'qolgan shahar. Ankarvot 1992 yilda UNESCO'ga kiritilgan shaharlardan biri hisoblanadi. Samarqandga o'xshab, bu yerdagi qadimgi bino bor. Bu shaharda bir paytda juda ko'p odam yashagan ekan. Endi birdaniga hamma yo'q bo'lib qolgan. Ketishganmi, o'lishganmi bilishmaydi. 1800-yillarda fransuzlar yana bir marta bu shaharni topishdi. Unutib yuborilgan shahar hisoblanadi. Tasavvur qiling, Toshkent hozir shunaqa kuchli poytaxtlardan biri hisoblanadi-da, bir payt ras unutib yuborilsa. Bu xuddi shunaqa narsa Ankarvotda bo'lgan. Odamlar bilishgan, junglida qadimgi shahar bor. Lekin o'tga kirishmagan ekan. Qizig'i juda ko'p turistlar. O'zini turistlari keladi. Chetdan emas. O'ziniki chetdan ham kelishadi. O'zinikilar juda ko'p. Ko'chada deysa, hamnaqa jungli. Вот так пойдёшь. Потом вот так пойдёшь. Потом вот так пойдёшь. Bu bilasizmi? Menga Pompeyni eslatdi. It looks like Pompeii. Have you been to Pompeii in Italy? It's beautiful, brother. You have to go. It was also lost city. It's like Pompeii. Bu yilning yanvarida Italiyaga borgan edim. Italiyada Pompeii shahari bor. U ham unutib yuborilgan shahar hisoblangan. Nimaga desa, vulkan bo'lgan, vulkan shaharni yopgan, 1.5 ming yil hech kim bilmagan Pompeii borligini. Odamlar esidan chiqargan. Keyin sekin-sekin qazib topishgan. Ankarvot ham xuddi shunaqa joy. Shunda yo'lda ketsiz, odamlarni ko'rasiz. Kichkinagina stollarni qo'yib qo'yganda, masalan sotishadi. Tirichilik. Nima deysiz endi? Ankarvotdan chiqib, bir kun shu yerda qoldik. Ankarvotdan 20 minut, 30 minut o'tsangiz, Simbib degan shahar bor. Shu shaharga keldik. Simbib degan shaharida qadimgi shahar, bu yerda Ankor bir balosi bor, xullas. Esimdan chiqib qoldi. Bu yerda ovqatlanib olamiz, bir kun turamiz, ertaga esa xohlasa Pnompenga qaytamiz. Shaharda odam ko'p, ko'cha juda ham issiq. Odamlar ashula aytyapti, musiqa, xullas. Kambojadagi yana bir kunimiz tugadi. Tailand bilan Kambojaning chegarasi. Kichkina shaharda kasino bor. Har yeri shu chegaradan 10 milliard dollarlik tovar Tailanddan Kambojaga o'tadi. Kambojaliklar va tailandliklar bu yerga kelib kasino o'ynashga kelishadi. Tailand chegarasi shu shahardan 3 km narida. Juda ham yaqin. Hatto asnavnoy shu shahar Tailandniga bog'langan. Asnavnoy bu yerda Taydagilar kelib kazino o'ynab ketishadi. Poypet bu kasino shahar, targ'oviy shahar, lekin juda ham strategik joylashgan. Kambojadan Tailandning orasida. Bu yerda do'konlar juda ko'p, kazino bor,
gasinca bor. Qo'ypetda Kambojani puli olinmaydi desa ham bo'ladi. Bu yerda Tailandni puli olinadi. Juda qiziq. O'zi Kambodja juda ham qiziq davlat. Bular qotti urushdan o'tgan. 1975-yildan 1979-yilgacha Pol Pot degan odam bularni rassa qiynadi. Ofitsialni statistika bo'yicha 1 million 700 mingta odam o'ldi. U paytda ularning aholisi 6 milliontacha edi. Banklarni portlatib yuborishgan, pullarni yo'q qilib yuborishgan, uylarni olib qo'yishgan, kommunizmga kirishmoqchi bo'lgan, lekin o'xshamadi. Vietnam ularni qutqarib qoldi. Vietnamliklar kelib 79-yilda bosib olishdi bularni, kommunistlarni chiqarib yuborishdi. Undan keyin bular shunaqa darajagacha qashshoq bo'lib qolishdiki, hatto puli yo'q edi, xalqning o'zida puli yo'q edi, bank yo'q edi, uylari yo'q edi. Bular bir-biriga barterni sistema ishlagan. Mana shunaqa sistema bilan bular yashab keldi. O'qishlari nolgacha tushib qolgan edi. Infrastrukturasi ham nolgacha tushgan edi. Hozir esa Kambodja tez rivojlanib ketayotgan davlat hisoblanadi. Tekstil industriyasi yaxshi, turizmi zo'r rivojlanib ketyapti, qurilish industriyasi yaxshi rivojlanib ketyapti. Qishloqlari, Kambojaning qishloqlari. Og'aynimni otasi pandemiya davrida o'tib qoldi. Bular buddistlar. Bu ko'rayotganingiz mozor. Otasi shu yerda ko'milgan. Bu otasiga qurilgan joy. Verma, gaz verma. Yavoshga, gaz berma, gaz berma, gaz berma. Nom pen bilan simripni orasida simripdan nonushta qildim. Osmondagi oyim degan edinga, go'zallikka boyim degan edinga. Informatsion texnologiya ministri bilan ko'rishganimda ular menga aytib qoldilar. Bobir, sizda zo'r universitet bor. Shunga borib leksiya bermaysizmi deb qoldilar. Muammo yo'q dedim. Shartda menga studentlarni yig'ib berishdi, borib prezentatsiya qildim. Studentlar hamma juda student. Ularga motivatsiya kerak, ularga texnologiya to'g'risida gapirib berish kerak. 1.5 soat texnologiya to'g'risida o'zim qatdan chiqib kelganligimni aytib berdim. O'zbekiston to'g'risida gapirib berdim. Zo'r bo'ldi. Yaxshi savollar berishdi. 200 tacha bolalar yig'ildi. Juda qiziq bo'ldi. Universitet o'zi ham qottigina ekan. Bu частный universitet $20,000 bir yilda turadi o'qish. Xullas, Kambojadagi safarim tugadi. Bu yerdagi biznes uchrashuvlarim ham zo'r o'tdi. Xudo xolisa yana qaytib kelaman. Bugun uchib ketyapman Nopendan. Birinchi Gonkongga boraman, keyin Los Angeles, keyin Dallas. Xo'sh, reja bunday. Og'anim keladi, olib ketadi, aeroportga tashib ketadi. Senyor, tashakkur. Marhamat. Zaldagi hissiyot qanday? Ochlik. Menga bu yoqadi. Hayat gasinchi juda ham yaxshi. Oldin Rosewoodda to'xtadim. Rosewood ham zo'r edi. Bu ham zo'r ekan. O'zi aziyatski gasinchilar hammasi yaxshi bo'ladi. Aeroportga kelganimdan keyin aeroportda xodimi meni kutib oldi, kuzatib yubordi. Keyin bilsamki, bu ichki ishlar xodimi bo'lgan ekan. Yaxshi, zo'r kuzatib yuborishdi. Keyingi bekat esa Gonkong. Gonkongda ozgina bo'laman, undan keyin Dallasga uchib ketaman. Chegaradan o'tdim, hammasi yaxshi. O'tkazib yuborishdi, to'g'rirog'i. Oson bo'ldi. Qaytish naqadar yoqimli. 5 minutdan keyin pasatni boshladim. Uchuvchini topdikmi? Ha, Afg'onistonda malaka oshirib kelgan. Yaxshi. Alp tog'larida, qorli yo'llarda boshqara oladi. Bu joyga rahmat. Yaxshi. Uchuvchilar. Shu samolyotni radarda ko'rinmaydigan qilamiz. A380 ga yaqinlashib, signal almashish yo'lini topish kerak. Balandlik 30 ming funt ekanini inobatga oling. Uchib keldim. Gonkongda bo'ldim. Birinchi marta Gonkongga 2008-yilda kelganman. Shundan keyin 1-2 marta keldim bo'ldi. Ancha bo'pti kelmaganimga. Agar odamlar sen haqingda gapirishyaptimi? Bilginki, o'syapsan. Hammilimni bilganlar najot deya, o'rgan, ertaga kechi yo'q to'xtamay bir soniya. Kimlargadir baribir umr o'tar. 6 soatim bor, ozgina aylanmoqchiman, yurishim kerak. Chunki keyin samolyotda yana 13 soat uchaman. Ko'proq yurishim kerak, peshqo'm yurishim kerak. Siz ham bu yerga bir kelsangiz edi. Ammo katta shaharga kelgach, mahobatli binolarni ko'rib vahimaga tushasiz. Lekin bularning mollari vabshe dahshat. Amerikaning ular bilan solishtirsa tufta. Va bu yerga katta-katta tadbirkorlar oqib keladi. Omad faqat ziyraklargagina kulib boqishi mumkin. Ertaga yangi ishbilarmon paydo bo'ladi. Gonkong. Ammo binolarni qarang.
orqasini juda chiroyli. Birgina muammo. Rafiqamni taomlarini sog'indim, ochdan o'la yozdim. Ha, buni o'qinglar. Nima yozilgan? Putin deb. Muslim jon magazinimizni yotdiraman, men bilan o'ynashman. Yoshligimda juda ham Disneylandga borish orzu qilardim. Kichkinaligimda. Orzu qilmang. Orzular hech qachon ro'yobga chiqmaydi. Ammo men orzu qilaverdim. Butun hamma joyni perimetrni olov yopib qo'yishgan. Amerikaga uchayotganimizda shunaqa qilishadi. O'nitta tekshiruv bo'ldi. Los Angelesga uchib keldim. 3 soatlik transitim bor. Ko'cha chiqishim kerak edi, chunki Amerikaga kelsangiz transit deganimizda ko'cha birinchi degan shaharingizda chiqishingiz kerak. Havo zo'r, yaxshi. Phnom Penhdan uchdim, Phnom Penhdan Gonkongga, Gonkongdan Los Angelesga, Los Angelesdan Dallasga.